Ondan keyingisi muhtaç, kambag'al, lekin kasalmand. Og'ir bir musibatga tushib qolgan odam. Bularni ham demak oldinga suriladi. Undan keyin afzal bo'ladiganlari qarindoshlar. Qarindoshdan kambag'al bo'lsa, uni oldinga qo'yiladi. Qarindoshiga, kambag'al qarindoshiga sadaqa qilgan odamning savobi ikki hissa ortadi. Kambag'alga bergani bir, qarindoshiga bergani bir. Bularni hammasida o'sha mehr bor, shafqat bor. Ana shu boy yursa yuruvdi, endi bu zakot farz bo'lib qolib, kambag'alning ichiga boryapti. İzlab topyapti, mahallasiga kiryapti, uyiga kiryapti, yalinyapti, mani pulimni olib qo'ying deyapti, boshqa o'ylayapti, ko'ryapti, odamlarni holi qanaqa. Hamma bunga o'xshab qasrda yashayotgani yo'q. Mana bu taraflari ham bor. Ana endi o'sha, demak, sadaqalarni xo farz ibodati bo'lsin, xo ixtiyoriy bo'lsin, berish nihoyatda ulug' savobli ish ekanligini unutmaslik kerak. Doim bunaga amal qilish kerak. Shuning uchun mahalla to'ylarimizda qo'shnilar, tanish-bilishlarning ichida shunaqa yordamga muhtoj kishilarimiz bo'lsa, zinhor va zinhor qarovsiz qo'ymasligimiz kerak. Agar bir mahallada bitta odam ochidan bir narsa bo'lib qolsa, o'sha hammasi gunohkor bo'ladi. Behuda har xil sarflardan, bid'at, xurofat, yana nimalargadir sarflashdan o'sha beva bechoralarni holidan xabar olish. Mana hozir roza. Qani bir oilani, bir oylik iftorligini, saharligini ko'targan mard qani? Bitta kambag'al oilani 3-ta 4-ta bolasiga kiyim olib bersin, mana qish kelyapti. Maktabga borishiga kitob daftar olib bersin, qani edi shular? Hammasi savobchilar. Mana shunaqalarni qilishni o'rganishimiz kerak. Ana shunda haligi ruh tarbiya kambag'aldan havolanadi, baxillik balosidan qutuladi, mehr, muhabbat qalbidan joy oladi va ham ularni davolaydi, hiqdi hasaddan davolaydi olayotganlarni. O'ziga duo qilishga o'rgatadi. Ularni ham holi yaxshilanadi. Kim biladi, ertaga ular undan yaxshi bo'lib ketadi. Demak, moliyaviy ibodat ma'nosida biz shu narsalarni juda yaxshi o'ylashimiz kerak. Qarindosh urug' bormidi, tanish bilish bormidi, mahalla ko'y qayerda shu boshini silashga muhtoj kishilar bo'lsa, shuni qilishimiz kerak. Bu hammamizning vazifamiz. Ana shunda axloqimiz namoyon bo'ladi. Ana shunda haqiqiy musulmonlik siymosi bizda barq uradi. Mana shu demak, gaplarga amal qilib borishimiz kerak. Suhbatlarimiz chiroyli bo'lishi mumkin. Odamlarni ko'zidan yosh chiqadigan gaplar gapirishi mumkin. Qoyil qolib ertaga 3 kun 4 kun gapirib, palonchi bopladi, gapini zo'r qildi deyish mumkin. Lekin shu gap gapligicha qolsa buni nima foydasi bor? Shu yerdan mana shu gapni eshitib, men birovga sadaqa berar ekanman deb ikkita odam chiqib shunga amal qilib qo'ysa o'sha foyda. Hech bo'lmasa bitta suhbatdan bitta so'zni olaylik amalga. Mayli hammasini qila olmasmiz. Lekin men yurgan ekanman, mana shu nuqtani bilmas ekanman. Shunga bir amal qilay deb ko'chaga chiqib shunga amal qilaylik. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ana shunda haligi aytayotgan axloq ma'nosi ko'tariladi. Qalbimiz poklanadi. Nafsimiz jidolanadi. Yomonlikka tortmaydi bizni. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni ibodatlarimizni o'rnida ado etib, ana shundoq moliyaviy zakot ibodatlarini, yana ixtiyoriy ibodatlarni qilib beva bechoralardan xabar oladigan, ularni boshini silaydigan, ehtiyojini qondiradigan ishlarni qilib, ko'p-ko'p savob olishlarimizni nasib qilgan bo'lsin.